Oh, qishlog'imga kelmaganimga ham ancha bo'libdi. Qani bir boray. Chi, ancha bir yil ham o'tib ketdi. Qishlog'imni bir yil ko'rmadim, a? Bir yil. Qani qishloqqa boray. Ha, kirib keldim. Qani endi uyimga boray. Meni uyim adashmasam shu yerda edi. Oy, uyim judayam juda to'rtalaklar bosib ketibdi. Buni bu yerda tozalashim kerak. Oh, bunga ancha vaqt ketadi manimcha. Salom, Jitel. Salom, yaxshimisan? Yaxshi yuribsanmi? Ha, Sadriddin. Keldingmi? Bir yil ham o'tib ketdi. Mana seni ko'rib turganimdan men judayam xursandman. Ha, men ham seni ko'rib turganimdan xursandman, Jitel. Endi uylarimni tozalab olishim kerak. Bunga ancha vaqt ketadi menimcha. Mayli, xayr. Mayli, xayr, Sadriddin. Xayr. Sadriddin, senga bir gap aytmoqchi edim. Men sen bilan bugunchalik turib tursam maylimi? Mayli, mayli, tursang mayli. Bu yerda uxlaysanmi? Yo'q, yo'q, uxlamayman. Ha, mana shunaqa uyingni bir aylanib chiqsam maylimi? Mayli, mayli, mayli. Bir yil seni ko'rmadim. Mana endi ko'raman. Qani uyimni tozalab olishim kerak. Ha, bunga ancha vaqt ketsa kerak. Mana tozalab oldim. Endi men do'stimga telefon qilay. Qani u bu yerdamikan? Mana o'tir qolib ketdi. U shu yerdamikan? Nima qilayotgan ekan? Alo do'stim. Sen qayerdasan? Ha, Sadriddin. Ha, sen nimaga meni qayerdaligimni so'rayapsan? Ha, men keluvdim. Ha? Keldingmi? Mana nihoyat bir yil ko'rishmadik. Ha, ha, keldim. Qayerda turganingni menga ayt. Ha, men yoningdagi uyni oldidaman. Tezroq kel. Mayli, mayli, boraman. Qani do'stimning oldiga boray. Do'stim, yaxshimisan? Ha, ha, men yaxshiman. O'zingcha yaxshi yuribsanmi? Ha, men yaxshiman. Seni ko'rmaganimga bir yil bo'libdi, a? Ha, ha, bir yil bo'ldi. Endi yana biz birgamiz. Ha, ha, to'g'ri. Ha, endi men umrbod bu yerda qolaman. A, mayli. Bo'lmasam, mani ishlarim bor edi. Qilib olay. Mayli, mayli, qilib bo'l. Men ketdim. Mayli, xayr do'stim. Mayli, Sadriddin. Qani endi borib uyimga boray. Ohe, bu yer buzilib ketibdi. Qani yo'q qo'yay. Bo'ldi, suvni to'xtatdim. Endi borib bir qishlog'imni aylanib kelay. Ha, yaxshi. Bu kutubxona. Qani bir kiray. Eshiklari ham buzilib ketibdi. Eshik bu yerda juda baland bo'lib ketgan. Bu yerda keyinroq kiraman. Mayli. Eshiklari buzilib ketibdi. Men juda charchadim, endi borib yotib qolay. Juda charchadim. Qani endi yotib qolay. Turib oldim. Endi men borib Mir bilan ko'rishay. Qishloqning meri bilan ham ancha vaqtdan beri ko'rishmagan. Qani borib ko'rishay. Salom Mir, yaxshimisiz? Yaxshimisiz, zo'rmisiz? Ha, yaxshiman. O'zingchi, keldingmi qishloqqa Sotirjon? Ha, kel. Ha, keldim. Yana biz ko'rishib turibmiz. Ha, shu poliz ekinlarini tekshirib yuribsizmi? Ha, tekshirib yuribman. Ha, mayli. Bo'lmasa men ham bora qolay. Mayli, mening ham ishlarim bor edi. Mayli, xayr. Endi borib quduqning suvi, ha, yaxshi. Kartoshka. Bo'ynay poliz ekinlaridan oluvdim. Va qornim ochsa yeyman. Pulim ham bor. Borib nimadir jitirlardan olib olay. Hokimning ishlari bor menimcha. Kimdirlar bilan gaplashib o'tdi. Qani ketdim. Pulimga narsalar olay. Ana u yerda yangi kelgan jitirlar bor ekan. Salom. Salom. Sen narsa sotmaysanmi? Ha, mayli. Bo'lmasam boshqa kishidan olaman. To'xta. Men narsa sotmayman. Meni qaytib bezovta qilma. Mayli. Seni qaytib bezovta qilmayman. Borib endi boshqa kishilardan savdo qilib kelaman. Agar qishloqda savdo qila bilmasa, unda ketaman. Qani bora qolay. Savdo qilish niyatim ketdi. Qani endi borib uyimga boray. Qani uyimga bora qolay. Kech ham bo'lib qopti. Borib uxlay. Ana u jitir mendan narsa so'ragandi. Uyimga turishni so'ragandi. Qani narsalarimni qo'ya qo'ya telefonim, bloklar. Ana o'rgimchakning to'ri va pullarim. Obsh 64 tanga bo'libdi. Ana o'zi ham kelibdi. Mana endi men uxlay qolay. Ertalab ham bo'libdi. U ketdi. Ana deraza. Endi men boraydi. Telefonim esimdan chiqibdi. Borib ola qolay. Qornim ham och qopti. Qani ovqatimni yeb olay. Oh. Qornim to'ydi. Menga telefon bo'lishyapti. Qilishyapti. Alo, bu kim? Biz institutdanmiz. Biz sizni maktablarga dars berishga olmoqchimiz. Meni maktablarga dars berishga olmoqchilarsiz? Ha, biz kompyuterdan sizni qidirib topdik. Siz ancha ilmli ekansiz. Biz sizni maktablarga dars berishga olmoqchimiz. Men hozir aniq javobni bera olmayman. Hozir men o'ylab ko'rishim kerak. Mayli, mayli. Bo'lmasam ertaga yo ertadan keyin javobingizni kutib qolamiz. Mayli, mayli, xayr. Pip pip. Meni hozir maktablarga dars berishga olmoqchi. Men u yerga bormayman desam, borgim kelyapti. Qani Mirdan so'raymiz. U javobni aytsin. Do'stimdan bilmasam. Qani Mirni oldiga boraylik. Yo'q, tezroq bora qolay. Yo, do'stimdan so'rayman. Mayli, birinchi bo'lib do'stimdan so'ray. Do'stim, menga qara. Meni hozir maktablarga o'qituvchilikka olmoqchi. Men boraymi, yo'qmi? Sen o'zing bilasan. Men hozir ham aniq javobni aytolmayman. Yo'q desam, bormoqchi bo'lasan. Yo'q desam, ha desam, menga farqi yo'q. O'zingga tanlov. Men bormayman. Men rad javobini beraman ularga. Mayli, mayli do'stim. Bormasam yaxshi bo'ldi. Mayli do'stim, xayr. Xayr. Qani men ketdim. Mirdan so'ramoqchi edim. Mir ham shu gaplarni aytgan bo'lardi. Men uni bilaman. Qani endi borib polis ekinlariga qaraylik. O'z ancha o'sib qolibdi. To'xtanglar. Men Mirdan bir narsani so'ramoqchiman. Mir hozir qishloqda bo'lmasa kerak. Yo'q. Yana Mir. Salom, Mir. Ha ha ha. Menga yana nima deysan, Sadriddin? Men mana u yerdagi polisni menga berishingizni so'ramoqchi edim. Yaxshi. Men senga bu polisni beraman. Mayli, rahmat. Faqat bu polisga qara. O'stir. Yaxshila. Mayli, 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 Mir. Xayr. Xayr. Qani bu polis endi meniki? Qani men hali yaxshi bilmayman. Hozir bu yaxshi o'tmagan bo'lsa kerak. Shuning uchun sal ko'karib turib, sarg'ayib turibdi. Sarg'aygandan keyin olamiz. Men juda charchadim. Ozgina uxlab olay. Keyin ertaga nima bo'lsa bo'lsin. Qani uxlay.